Qayerdan keldingiz tabibim tabiat salomatlik markaziga? Men Samarqand emas, Urgut tumanidan kelganman. İsmim Haqberdi, Do'st Haqberdi men. Bu yerga 2024-yil dekabrga kelganman. Dekabrga kelgan paytimda oyog'imni 4-darajali nekroz edi. 4-darajali. So'ng bu kishi o'ng oyog'imga ham ko'ksaltiroz bor edi. Keyin bu kishi menga lecheniya yozib berdilar. Feruzaxon shu kishi yozib berdilar. Shu kishi maslahatlar bilan dorilarni ichib yurdim. Hisobga 5 oy ichdiman hozir. 5 oy 6-oyga to'xtab qolsa. Menga aytdiki, mana 4 oy ichsang, uje nimani taylasang bo'ladi, hassani. Maqsadni yuraydi. Oyog'imni yurmaydi. 4 oy ichdim, 5-oydan keldim. So'ng hassani tayladim. Mana behassa yuribman. Maşallah. Maşallah. Endi bizlarda oyog'imiz operatsiya deganlar. Qayerga borsang operatsiya deydi. Xudoga shukrki, mana beoperatsiya. Operatsiyasiz, hassasiz bemalol yugurib yuribsiz. Bir dona ham tablet ichganim yo'q. Shu dorilardan yaxshi. Maşallah. Undan oldin ko'p dorilar ichganman, ko'p joyga borganman, lekin shifo topolmadim. Xudoning amri bilan mana tabiiy dorilar bizga shifo berdi. Qancha vaqtda sezdingiz o'zingizda o'zgarishni? O'zgarishni men 1 oydan uje og'riqlar sekinlashdida. Men oyog'imni ko'tarib, qo'lim bilan ko'tarib qo'ydim. Yura olmaydim. Yotgan joyim ham. Ko'tarib qo'ydim, oyog'im juda qiynaladi. 1 oy, 2 oy, 3 oy, 4-oy bo'lganiga o'zlari aytdilar. 4-oyga xudo xolasa hassani taylaysan dedilar. Men 4-oyga tayladim. Men bilan bu. Maşallah. Maşallah. Mana bu kishi nafsaxona, keyin mana ishda olmalarni qo'ldiyoram zo'r yigit ekan. 4-oyga bir oyoq qo'limni bir nima qilib qo'ydi. Shu bilan yaxshi ketdim men xudoning amri. Iloyim, hech ham og'rimang. Kutilganingiz rost bo'lsin. Bu kishi dorilar hammasi haqiqatan rost. Shunday. Zo'r dorilar. Shunday. Bunaqa dori ko'rish mumkin. Ham o'zlari ham bilim darajalari juda kuchli. Shunday. Yaxshi xudo, biz rozi bizlar, mingdan ming rozi bizlar. Ilohim, bu dargohdan biror odam norozi bo'lib chiqish kerak emas. Bu kishidan rozi bo'lsin, ballarni uzunlarini ko'rsinlar. Ilohim. Kim nima desa har kim o'zi biladi, lekin bu kishida dorilar haqiqatan yaxshi. Men yaxshi bildim. Allohga shukr, men yurayapman yo'qmi? Yurib ko'rsating. Mashallah. Yo'q, endi men yurib ko'rsatdim. Yo'q. Endi hassada kelganingizni biz ko'rgandik. Men hassada yurganman. Endi hassasiz holatingizni ko'ramiz. Behassa yurayapman. Turing. Men shu mashina haydayman. Mashallah, mashallah azizlar. Mana hech qanaqa hassaga ehtiyoj yo'q. Mana sog'lom odamlardan-da yaxshiroq harakatdalar. Umringiz ziyoda bo'lsin. Doktorga rahmat sizlarga, hammalarga. Rosti bilan bu haqiqatda bu. Shunday. Men yurolmay qolaman. Umuman yurolmaydim. 1 metr yurolmaydim. Mashallah. Shuni yuribman. Oyog'imni o'zim ko'taraman, tushiraman, bemalol yuraman. Umringiz ziyoda bo'lsin. Qadr men naskinik yo'qmaydi oyog'imda. Vau. Naskinik yo'qmaydi, bu kitib qo'ydi. Ballarni kitib qo'ydi. Shunchalik ham Xudoga shukr, nimasi bilan Xudoning amri bilan. Xizmatlaringizga rozi bo'ling. Xursandmisiz? Sizlar rozi bo'linglar. Azizlar, mana shunday mo'jizalar Tabibim tabiat salomatlik markazida har kuni sodir bo'ladi. Inshaalloh. Keling. Mana shunday muammolari bor barcha qadrdonlarni biz Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanidagi Nurafshon shahrida joylashgan Tabibim tabiat salomatlik markaziga taklif qilamiz. Sizni Feruza xonim, doktor xonimning o'zlari kutib oladilar va xizmatingizda. Alloh rozi bo'lsin. Mana shunday bemorlaringizning quvonchi cheksiz bo'lsin, bardavom bo'lsin ilohim. Ilohim, inshaalloh.